Buni uni yemga tashlasa o'ziga olish qani ikkitasini farqi mana. Bu tez semiradi. Tez semirib ketadi. Ha, hozir shuni aytib kelyatuvdim. Belini sindiribdi. Belini sindiribdi. Bechora azob chekayotibdi. Bu yaxshi bo'lmaydi. Mana ushlab turib o'ldiraman endi. Demas, mana shu qochib ketgan daydimiz mana shu. Buni Niyat Asror aka, siz shu yerda yashaysizmi degan savol berishingiz mumkin bu yerga yurganingizga. Yo, unaqa emas. Ha. A? Yo, men ham boraman, ko'pchillashib qidiramiz deb o'zlari ko'nmay chiqqandilar. 18 yoshda endi. Men shu o'zi nima mazam qochib qoldi. Hozir qaradim, salkam 17000 qadam bo'pti. O'tinam olib ketamizmi dada deyapti. Men aytaman, o'zimiz ko'tarib boraylik oldin. Dengiz saqtidan, xo'p, bilmayman qancha balandlikdamiz, lekin eng baland joylardamiz. Bu ko'mir kon bro. Xudo xolasi kechqurun video chiqaramiz. Qanaysiz? Charchamasdan? Ey, ana ikkinchisi ham chop keldi. Bu necha bilan bo'lyapti bu qish? 50 mingdan 60 minggacha. Ona bola bu hozir aytib kelyatuvdim. Bu uyni qo'yi bilan tog'ni qo'yi qanday farqi bu? O'zingiz fikringiz. Uyni qo'yi emni uyga yurganda yungini olib tashlayman. Mana dumma shakllariga ham e'tibor berishlar. O'sha 50 ta degani mana shu bo'ladi do'stlar. Mana shu benuqson oyoqlarini qaraysizlar, mana har qanday sharoitda ham o'zini yo'qotmay mana yuribdi. Shu besiga qaramay yugurib yuradi. Xo'p, ortiqcha maqta olmaylik, lekin haqiqatan vah vah qo'ylarni zo'rligini mana bu qo'ylarni qaraysizlar. Mashalloh. 1.5 metr. O'g'lim mendan oldin chiqib olib, meni boshlay o'g'lim. Hozirdagi veslarni aniq aytmayman-ku. Chunki o'zim aniq ham bilmayman. Hozirda 100 kg tepasida. Kalla garmonoslariga e'tibor berasizlar. O'zi qo'chqorimiz benuqson dumalari, oldi to'sh ko'kraklari, hamma yog'i, oyoqlarini yog'onliklari, hamma yog'i ideal holatda. Kallalari o'sha oho, bu yerda biz yana yangilik kutyapti-ku. O, uzoq turoqlim. Xo'p. Notorimiz, ona bola qo'yimiz chiqib ketib qopti. O'shani kecha qidirib topolmadim. Endi tabiat qo'ynida. Havosi yaxshi, toza, lekin charchab qoladi odam, mashaqqati qiyin. Hali taydagi loy 2 kilo bo'lib ketdi mana. Na yuramiz mana. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilayman. Bugun 27 mart sanasi do'stlar. Men mana shu Hisor tog' etagini oldida turibman. Xo'p, endi buni shu yurimman shuna tabiat qo'ynida. Ushbu tabiatda sizlarga ham bir ilingim keldi. Buni oyoqda qaraysizlar. O'zi bu 1 kilo bo'lsa, hali taydagi loy 2 kilo bo'lib ketdi mana. Na yurimman mana. Xo'p. Asror aka, nima qilib yuribsiz? Deb so'rashingiz mumkin. Kecha bir qo'chqorimiz, ona bola qo'yimiz chiqib ketib qopti. O'shani kecha qidirib topolmadim. Endi bugun yana qidirgani chiqdim. Xo'p. Kecha qancha yurimman? 32 ming qadammikin shuna yurimman, hali screenshot qilib qo'yib qo'yaman. Bugungi yurganimizni ham ko'rsataman. Sayohat, tabiatni ko'rsatib ketaveraman. Yo'llarda nimalar bor? Qo'ylar bor. O'sha qo'ylardan so'rab, surishtirib ketaveraman. O'shanda birdaniga qo'ylarni ham ko'rib ketaverasizlar. Qanday qo'ylar bor, qanday echkilar bor, qanaqa sharoitlarda yuribdi, qanaqa sharoitlarda boqilyapti, o'shalarning hammasini ko'rsatib o'tib ketaveraman. Mana ushla o'g'lim, ushla. Meni ham ko'rsatgan. Mana. Tabiat qo'ynida. Havosi yaxshi, toza, lekin charchab qoladi odam, mashaqqati qiyin.
bizni kuzatishda davom etding. Xisor tog etagidan bir kunlik sayohatimizni sizlarga namoyon qilaman. Ketdik. Xo'p, ana shunday tabiat. Xo'p, bu yerda ana daraxtlar gullagan. O't o'lanlar juda yaxshi o'sgan. Uju qo'ylar tuyyapti. Bu juda yaxshi. Hozircha so'radim, 1-2 marta tuyyapti. Ana kechasi yoyiq berganda ham juda yaxshi tuyyaversa, qo'ylar juda yaxshi o'zgaraveradi. Mana bu suvlar mana shu tog'dan erib tushadigan qorlarni suvi. Endi bu kichkina joylardan, endi katta joylardan kattaroq suv tushadi. O kattaroq suvlar ko'proq mana qishloqlarga burib qo'yilgan, o'sha qishloqlarga tushadi. Mana shu yerdan chiqib ketishimiz kerak. Xo'p. Mana shu yerdan chiqib ketishimiz kerak. Hozir bu yoqqa qarasak chiqib ketadigan joy sal uzoqroq ekan. Endi mana shu yerdan chiqamiz. Xo'p, bir amallab chiqamizda, keyin chiqib olgandan keyin ko'rsatamiz yana. Do'stlar, men chiqib olmadim. Mana bu yerda o'zi 1.5 metr. O'g'lim mendan oldin chiqib olib, meni mana shu tayoq bilan tortib oldi. Men chiqib olmadim to'g'risi. Ha. Oho, bu yerda biz yana yangilik kutyapti-ku. Uzoqroq tur o'g'lim. Xo'p. Noto'g'ri adresdan kelib qoldik. Menimcha, ana shu yerdan yo'l bor. Shuna o'tib ketsak bo'ladi. Shu orqada qo'ylar bor. O'sha qo'ylarning oldiga boramiz. Mana shulardan so'raymiz. Ketdik. Mana. Ana shu yerga cho'ponning kappasi bor. Mana shu yerga yotadi cho'pon akamiz. Mana shu kechasi bilan bo'lmasa yomg'ir tingani yo'q. Qo'ylari ana shu yonida badanchada yotadi o'zi. Poralik bo'lib birin turdan itlari ham yugurib keldi. Bittasi keldi. Ana ikkinchisi ham chopib keldi. Xo'p, mana bunisi dumunlik qilib kelyapti. Xo'pti egasi deyman. Mana bunisi yomonroq bo'lsa kerak. Xo'p, mayli. Qo'ylar mana tepada. Mana qo'ylar tepada. Hozir sal yorug'lashtiraylik mana. Hozir shuna oldiga chiqib boramiz. Mana. Bular yaxshi it ekan. Indamayapti bizga. Yanisi kichkina ekan, bunisi kuchukcha ekan, bunisi onasimi, boshqami, indamayapti bizga. Shu itam biladimi deymanda. Mayli, ketdik. Ana qo'ylar orqaga o'tib ketyapti. Xo'p, mana shu yer bir qo'y ham tuqqan, ana shu. Qop ketdi, sekin chiqib boryapti. Xo'p. Mana shu yerdan chiqib keldik. Biroz dam olyapmiz. Juda mashaqqat bo'ldi. Mana tepadan tabiatni ko'rinishi. Xo'p. Do'stlar, alhamdulillah. Cho'pon aka bilan gaplashdim hozir. Qani syomkangiz dedim, aytdim, hozir syomkani olaman. O'zlarni olmayman. Xo'p, sal xira chiqyapti. Mana hozir sal yorug'lashtiray mana. Mana do'stlar, qo'ylar, hozir orqaga o'tib ham ko'rsataman. Mana bu tuqqani. Alhamdulillah deganimiz yana bir narsaki, qo'chqorimiz topildi do'stlar. Qo'chqorimiz topildi. Mana shu yerga kelib kecha qo'shilgan ekan, soat 1-2 qo'shilgan ekan. Men pastga qarab qidirib ketdim, izini yo'qotdim. U buyoqqa kelib qo'shilgan ekan. Mana. Xo'p. Mana qo'zichog'imiz. O'g'lim, bobong bilan nimaga ovoz qaya do'ngdan borib? Hozir 1 minut. Men qara. Qara, shu do'ngdan borib, nima, Jo'rabek bilan bobongga ovoz qil, sherga ekan degin. Maylimi? Bor, qo'lingga tosh olib, it yugurmasa kerak. Pastroqdan o't, innamaydi. Pastroqdan o't. Men tayoq otaman agar yugursa. Bobong bilan nimani chaqir. Qaytamiz de. Mana do'stlar, tepadan qaraysizlar bu tabiatni, qaraysizlar go'zalligini.
Maşallah. Ana tabiatı güzelliği dostlar. Hop. Dadam ham qidirga ani chiqqandilar. Jiyanimni olgandik. İkkiga bo'lingandik. Bu qo'ylar haqida fikrimni so'rasalaringiz, bu qo'ylar do'stlar shunday bo'lar-ki, tog'da yurib, chiniqib, rosa chiniqqan qo'ylarda bular. Pishiq, mushaklari o'ta baquvvat, itlari ham yaxshi. Keyin bu salgadi sifat qo'y ekan. Juda nima bo'ladi? Bular yemga tashlanganda shunaqa tez semiradiki, 3 oy ichiga aql shoshib qoladi. Juda tez semiradi. Sal yengilroq sharoitga borganda, chunki bular mavnaqa sharoitga yuribdi. Bular o'sha uy sharoiti yoki buni yengil dala sharoitiga boqilgan qo'ylardan umuman katta farq qiladi. Bu qo'ylar shuning uchun ham sal endi bir kiso qimmatroq narx qo'yib sotilsa qimmat deyishlaringiz mumkin. Lekin buni effekti dalishiga o'sha o'ziga olib siz baraka topishingiz topadigan qo'ylar bo'lib semiradi-da bular. Ana shu narsa men haliga hozir aytmay qo'yaman. Oldingi videolarimda aytardim. Birodarlar, gap pulida ham emas, gap barakasida deb aytardim. Ana shunday. Hali ukuni ham ko'zlarini Asrorbekni uydan ko'zlarini qo'ydik. O'shanda ko'pchilik noto'g'ri tushunib yozishdi. Qimmat deb yo qimmatlikka qimmat u aytiladigan narxi, sotiladigan narxi u emas-ku. Bir joyda o'ntasi baraka bo'ldi, Toshkentga endi bilmayman qanchadan bo'ldi. U aytilishi do'stlar. Oladigan odam savdolashadi, chiqadi, gurun qiladi, muomala qiladi. Shundayda ular qaraysizlar-da oyiga 10 kilodan semiryapti. Oyiga 10 kilodan semiryapti. Endi buni siz hisob-kitob qilavering. Vay mana. Mana tabiatimiz. Hoz shunday hozir qo'ylarimizda yana aralab boraman. Vah vah qo'ylarning zo'rligini mana bu qo'ylarni qaraysizlar. Mashalloh. Hoz so'raymiz bular chakanalarmi yo nimami? O'zlaringizdanmi? Qarang. Bular qishloqdakimi yo chakanalarmi? Qishloqda chakana mollar, ha? Bu yil nechi bilan bo'lyapti boqish? 50 mingdan 60 minggacha. Ona bola bitta narxmi? Qaysi oygacha? Sentyabr, oktyabr. Sentyabr, oktyabr. Kecha dashnovatlikdan so'ravdim. Avgustgacha dedi. Avgustdan keyin bolasiga ham pul olamiz dedi. Mana. O'zingiz ham ko'rsatay. Qanday bo'ladi qo'y boqishlar? Charchatmayaptimi? Charchatmayaptimi? Qiynalib qolmaysizlarmi? Yo'q, qiynalish yo'q. O'rganib ketgansizlar? Ota-bobomiz bilan shug'ullanganda iloji yo'q edi. Kecha sovuqlik qilmaydimi? Yo'q, o'zi bo'ldi. 22-dan keyin o'zi dalaga qolgan narsa bo'lmaydi degan gurung bor-ku. Uje bahorga yetdi, yangi yil chiqdi bizaga. Bo'rilar arilayaptimi yo'qmi? Bo'rilar keladi, endi kuchilarimiz xizmat qiladi. Pastda ikkita qulunni yeb ketgan ekan deb bachala kecha gapirdi-da. Qullarni yeydi-da. Qullarni yeydi. Otlar ko'pda berdi. Ko'p. Shunday. Yaxshi. Charchi nechta ozi berdi umumiy sonda? Umumiy son balasi bilan 600 ta. Balasi bilan 600 ta. Yaxshi. Ancha bor. Nechi kishi? 2 kishi boqadimi? 2 kishi boqadi. 2 kishi boqadi. Yashang. Salomatmisiz? Mana yana bir cho'ponimiz. Mana. Xudo xolasi kechqurun video chiqaramiz. Qanaysiz? Charchamasdan? Salomatmisiz? Charchamasdan? Charchatmayaptimi qo'ylar? Yashang. Yashang. Qo'ylar yaxshi qo'ylar ko'p ekan ichida. Yaxshi qo'ylar. Bu hozir aytib kelyatdim. Bu uyda qo'yi bilan tog'da qo'yi qanday farqi bu? O'zingiz fikringiz. Nima bo'ldi? Uyda qo'yi endi uyga yurganda doim endi nima bo'lib yurgan? Emxo'r. Bunida bo'lib yura olmaydi-da dirga. Hozir tez ozib ketadi. Ozib ketadi-da, ularni bu yoqqa olib ketib tashlasa. Shunday. Nabarotiga ketdi. Yurganda yoshligidan katta bo'lgan dalaga. Hozir shuna misol uchun soliqlar ajragan qo'ydi. Buni uni yemga tashlasa o'ziga olishi qanday ikkitasini farqi bilan?
Bu tez semirib ketadi. Tez semirib ketadi. Hozir shuni aytib kelyapti-dim-da. Hozir ba'zida video qo'yamiz. Qimmat deyshatdi. Lekin u o'sha 3 oy 4 oyga u aql bovar qilmaydigan semirib ketadi-da. Atardan chiqqan qo'ylarni ko'raman. Nima bu yurgan bo'ladi? Bunda bir yem yegan bo'lmaydi-da bu. Ha. Odamlar yegandan bu undan o'yiyotgan qo'ydan o'tib ketadi. Ana shunday bo'ladi. Ana shunday. Yashay. Bo'lmasa men shunday bir oldan o'taman. Men charchasam ham endi bir video qilib o'tib ketaman. Qo'ylarni ham. Xo'p. Ana shu qo'zichog'am yaxshi tushibdi. Ana fikrlarini ham bildilaringiz. Ana fikrlarimiz ham fikr bo'ldi. O'sha bir joydan chiqqanini ko'rdilaringiz. Hozir ularni oldan ham bir tepasidan ko'rsataman. Ey, yana pastak qo'ylar ham zo'r ekan, semiz ekan. Mana bular ham sifati zo'r qo'y. Arg'i bo'lgani bilan sifati zo'r qo'y mana shu qo'ylar. Endi hozir chakana deganda, bu hammasi har xil uyda yotganda bular. Har xil sharoitda yurgan. Hozir qo'chqorimni ham izlayapman. Hey, mana meni, bitta ona bola mana. Mana ona bola shu yerda ekan. Topdim. Ey, yana shu ona bola meniki. Hozir bolasini ko'rsataman. Mana shu ona bola bizni daydimiz, mana shu qochib ketgan daydimiz mana shu. Buni niyat qildim. Onasini qurbonlik qilyoraman. Niyat qildim. Kecha yo'qolganda shunaqa niyat qildim. Mana bolasi juda sifatli narsa, do'stlar. Zo'r qo'chqordan chiqqan. A? Ha, mana shu. Juda sifatli narsa. Buni kattaroq bo'lgandan keyin sutdan ayirganimdan keyin auksionga qo'yib sotib, pulini masjidga ihson qilib yuboraman. Kecha tarovihda shunday niyat qildim. Kecha mushkulimiz oson bo'lishini so'rab masjiddan, jamoadan duo oldim. O'shanda mana shu niyatni qildim. Qo'yni qurbonlik qilishda kechani o'ziga o'sha peshin namozida shu adirda namoz o'qidimda shuni niyat qildim, Alloh dedim. Agar mushkulim oson bo'lsa, topilsa, shu qo'yni o'zing uchun qurbonlik qilaman deb niyat qildim. Kecha tarovihda jamoatdan duo olib, qo'zisini auksionda sotib pulini nima qilishga niyat qildim. Qo'zisini juda yaxshi, chiroyli narsa. Hozir yana bir yaqinroqdan ko'rsataman. Xo'p, hozir qo'chqorimni ham ko'rsataman. Qo'chqorim shuni ichidadir. Mana qo'zichoq oyoqlari yo'g'on. Kalla quloqlar juda zo'r kelgan dumala. Qo'zichoq juda zo'r narsa. Qo'yda o'zi ham yaxshi narsa. Oldilarini ko'rsatmayapti. Oldi orqa bir xil tekis yo'g'on qo'zichoqda. Mana oldilari ham zo'r kelgan, kalla garbonoslari ham zo'r. Qo'chqorda hozir qani shuna chiqib boraylik qani. Biz qo'chqorni ham topamiz. Qani ekan qo'chqorimiz. Hey, yana topdim. Hay, yana bitta bo'lib turibdi o'rtaga hozir yaqinlashib boraman. Hozir. Shu paytgacha ko'rsatmayotgandim qo'chqorimizni. Birdaniga aytib o'tib ketaman. Qo'chqor haqida ma'lumotlarni ham aytaman. Bilasizlar nima qilganim? Ob-havo bulut do'stlar. Videolar xiraroq chiqadigan bo'lishi mumkin. Qaraysizlar. Xo'p. Ana shu qo'chqor bizning qo'chqorimiz. O'zi bitta bo'lib turibdi dedim-ku, bu qo'ylar buni oldiga yarim bo'lib qoladi. Mana bu qo'ylar. Aynan shu uchalasi chiqib ketganda bu qo'chqor ham shuni ketdan ketganda sherik bo'lay deganmi? U qo'yni yaqin olib keluvdim. Bu do'stlar qo'zi qo'chqor. Xo'p, ke, bu yoqqa ke. Men taniydi lekin hozir. Qo'zi qo'chqor do'stlar. Hali tish yormagan. Hozirdagi veslarni aniq aytmayman-u. Chunki o'zim aniq ham bilmayman. Hozirda 100 kg tepasida. Kalla garbonoslariga e'tibor berasizlar. Qo'zi qo'chqorimiz benuqson dumalari, oldi to'sh ko'kraklari, hamma yog'i, oyoqlarini yog'onliklari hamma yog'i ideal holatda. Kallalari o'sha burgut tumshiq deymiz-ku. Ana shunaqasidan. Bunaqa ekstremdagi qo'chqorlar juda kam. Endi maqtanish bo'lsa ham Osiyodagi 10 ta bo'ladigan bo'lsa, shu bittasi menda do'stlar. Mana bu meni taniydi mana. Baqki. Ke. Mana. Mana. Ko'rdilaringizmi? Kallari ham juda katta. Telefonni mayda qilib olay. Mana.
Mana. O'zimni qo'chib qoraman mana isbota. Ha, ahmoq. Men qochib ketding. Ha? Akalalarni ko'rsatay sizlarga yaqinda. Mana bunaqasini ham ko'rsataman. Bir xilni mana beri, mana burni mana beri yog'on bo'ladi, qo'ylarni ko'zini tug'ilish qiyin bo'ladi deydi. Yo, bu unaqa emas. Bu mana shu yer ingichkaroqda do'ng bo'lib chiqqan. Mana tumshuqlarning tayiga ham e'tibor berasizlar. Bu kalla ekstrer uchun juda kuchli qo'chqorlar faqat mana shunaqa ekstrerga ega bo'ladi. Bu ko'zi juni bilan turibdi. Mana ko'zi juni bilan turibdi. Hali juni olinmagan. Mana tulashni boshlagan mana. Tayyor qiralar. Endi yungini olib tashayman. Mana dumma shakllariga ham e'tibor berishlar. O'sha elita degani mana shu bo'ladi do'stlar. Mana shu benuqson oyoqlarini qaraysizlar, mana har qanday sharoitda ham o'zini yo'qotmay mana yuribdi. Shu vesiga qaramay yugurib yuradi. Xo'p, ortiqcha maqtab olmaylik, lekin haqiqatan o'sha elita deb ba'zilar qo'yib sotyapti-ku. O'shanda mana shu qo'chqorni ko'rib o'zlari xulosa qilib olishsa yaxshi bo'lardi. Mana. Xo'p. Qo'ylarimiz. Hammasi yaxshi qo'ylar ko'p ichida. Yaxshi qo'ylar ichida ko'p. Mana. Mana. Ular ana endi semiradi-da, hali bular arriqda. Ana endi semiradi. Haqiqatan zo'r bo'ladi. Mana yaqinlashtirib da ko'rsatay-a. Mana. Mana Allohdan yana yo'lda so'rab kelyotgandik. Mushkulimiz oson bo'ldi. Topildi, hammasi joyida bo'ldi. Alhamdulillah buning uchun. Tabiatga bitta baho berib qo'yasizlar, tabiatga. Sog' bo'linglar do'stlar. Shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Endi biz kechqurun kelib olib ketishga kelishdik. Kechqurun o'sha og'iz ochardan oldin bular boyagi qo'tanga boradi. O'sha yerga bora. Endi qaraysizlar, yo'lda so'rab kelyotgandim. O'sha mushkulimizni oson qilib Allohdan o'sha to'g'ri yo'lga boshlashini, to'g'ri manzilga borishini, o'zi bilguvchiroqligini mana shunday hozirgi Ramazon hurmatidan deb mana shu roza og'izligimiz hurmatidan deb mana shularni so'rab Allohdan yaxshi bir niyatlar qilib kelyotgandim. Mana adashtirmasdan to'g'ri yo'lga boshlashini, buni misol uchun pastdan ham o'tib ketishimiz mumkin edi biz. Ko'rdingizmi? Amallar niyatga bog'liq. Doim yaxshilikni o'ylash kerak. Inson qanday yaxshilikni o'ylasa, shunchalik niyatlar ijobat bo'laveradi. Inson nimani o'ylasa, o'ziga shuni tortadi. Yaxshilikni o'ylasa, unga yaxshiliklar kelaveradi. Yomonlikni o'ylasa, insonga yomonliklar kelaveradi. O'shaning uchun inson o'zini hayotini o'zi tuzadi. Bir vaqtlar, misol uchun siz aytaylik, nima ishtasiz? Shuni bir vaqtlar orzu qilgansiz. Mana shunday bo'lsa, bunday bo'lsa, yoki mana shu mashinani olsam, yoki Rossiyaga borsam, yoki o'qishga kirsam, inson oldindan niyat qiladi. Mana shunaqa qilsam deydi. Keyin inson o'sha amaliga qarab o'sha niyatiga yetadi. Mana bizni o'g'ilcha bolada bari bolalikka borib o'yin qilyapti. Daraxtga chiqib, tushib, daraxtga chiqyapti, o'yin qilyapti. Bola. Xo'p, endi qo'ydik-ku, topdik-ku. Dadam yo'qotib qo'ydik endi. Dadam shu pas bilan ketgandilar. Hozir jiyanning orqasidan jo'natdim. Hozir kelishadi. Dadamlar 68 yoshdalar. Yo o'zimiz chiqamiz degan. Yo men ham boraman, ko'pchillashib qidiramiz deb o'zlari ko'nmay chiqqandilar. 68 yoshda endi. Men shu o'zi nima mazam qochib qoldi bo'yincha yurib, bu joylarda endi ko'p yurmaganman. Oyog'imda biroz jarohat bor edi, shu qiynab qo'ydi. Endi dadamlarni tasavvur qilaveringizlar. Mana boya tushib kelgan joyim hozir. Yana shu tepadagi daraxtlarni oldidan tushib keldim-da. Mana shunday. O'zi qorga yetishga ham o'zi mana shu qirdan o'tsa orqasi qorli tog'ida. Mana shunday. Mana shunaqa Surxonning so'lim tabiat joylari. O'tinam olib ketamizmi dada deyapti. Men aytaman, o'zimiz ko'tarib boraylik oldin.
o'tin juda ko'p bu yerda. O'zimiz ko'tarib boraylik. Xo'p. Nimalarda yo'l-yo'lakay ko'rdik. Haqiqatda o'tinlar ko'p endi. Bizga qishloqlar aytib bo'lgani uchun o'tin ham yoqamiz, chunki yo'q, o'g'li olib ketmaymiz. Yo'q, olib ketmaymiz, qiynalib qolamiz, charchab qolamiz. Mana bu tandir yoqamizda, tandirga o'tinlar bizga ish beradi. O'shaning uchun bizda hali ham o'sha o'tin tezakdan foydalanishadi. Mana shu. Ay, yana jiyam bilan dadam ham ko'rindi, kelishyapti. Sarg' ilo. Bu karaxmi? Endi chiqqan shekilli. Qani? Hali karax ekan. Ilon endi chiqqan ekan. Endi chiqqan ekan. Yo, buni kimdir uribdi. Voy! Belini sindiribdi. Belini sindiribdi. Bechora azob chekayotibdi. Bu yaxshi bo'lmaydi. Men ushlab turib o'ldiraman endi. Yo, mayli, o'zim nima qilaman? Olmayin. Endi bechora azob chekayotgandan ko'ra Lütçünü öldürgen makulda açılıp gitken bunu ne bakıp olmayıdı tuz almayıdı maile ağız dağışık gittiyken ha Aliyem ararı oğa kendisiyem rahatı da bakırga çıktı keçe shortske bir metlik video koyuyordum aygırdı bulan aygırını videoga unça çırağı çıkmayken bu videoga karayman videoga bar katten arsa mayda görünadı da lekin asliga oldidan ko'rdim, u haqiqatdan u o'zi bunaqa ayg'ir o'zi anchadan beri ko'rmagandim. Yoshligida ko'rardim. Bu ayg'ir haqiqatdan ayg'ir ekan. Qora. Kecha shortsga qo'ydim, juda zo'r ekan. Qachon borasanmi? Ko'raman-da. Ertaga men ham borib bozorchilik qilib iftorga o'tkazaylik. Mayli, mayli. Tovlasmi? Mayli. Xo'p. Yana bir suruvga duch keldik. Xo'p, qaytyapmiz. Oyoqlar dahshatli ekan. Oy. Hali shu tepaga chiqib borishimiz kerak yana. Undan keyin yana pastga o'shandagini mahallaga tushib boramiz. Asror aka, siz shu yerda yashaysizmi degan savol berishingiz mumkin bu yerga yurganingizga. Yo'q, unaqa emas. Ha? A? Qo'chqorga o'xshar ekan. Sizni qo'chqorga o'xshargan deydi. Yo'q, men berib turmayman. Bu tog'dan ko'cha asfaltdan hisoblasa 5 km pastda turaman, adirdan hisoblasa dung chuqur ancha uzoq. 10 kilometrdir, undan uzoqdir. Yana qo'yda bir qo'y shunday narsa bo'ladi. Bir ketsa qaytmaydi, ketaveradi. Shunaqa qilib mana shu yerga kelib qo'shilgan ekan. Xo'p. Mana chiqish mashaqqat bo'lyapti. Ertaga bozorga bora olamanmi yo'qmi bilmadim. O'yada adamdan so'raganini bilmadim deb qo'ydim. Chunki oyoqlar tamom bo'ldi. Hozir shirkigancha ham necha dam olib keldik. Yurmay bir yursa yomon bo'ladi. Shuni. Qo'ylar ketdi. Biz sababli ketib yordida. Mana ichkirar ham bor. Mana do'stlar, va nihoyat qishloqqa tushib kelishimizga ham oz qoldi. Bu qishloqda eng yuqori qismi. Mana shuni shira qo'yib, buyog'iga peshkon mana shunday chiqib ketganmiz. Mana bu yog'i tog'am bor. Mana shu pastki yo'ldan chiqib ketdik. Mana shu pastki yo'ldan ana shu oq joydan o'tib buyog'iga ketganmiz. Xo'p, mana. Hozir yana ko'mir haqida ham gapiraman. Ko'mir u do'stlar.
Ona berdi biz dengiz sathidan, xo'p bilmayman qancha balandlikdamiz, lekin eng baland joylardamiz. Bu ko'mir kon birodarlar, Sharg'on ko'mir koni. Bizda mana shu Angren ko'mir koni bor, ko'pchilik bilishadi, uni ko'pchilik eshitgan va ona berda Sharg'on ko'mir koni ham bor. Bu hozir Xitoy qo'shma korxona bo'lib, o'sha ish olib borildi bu yerda, o'sha nima ishlov ishlash jarayoni boshlandi, xullas ishga tushdi, ochilish marosimlari bo'ldi. Ana endi ishga tushdi. Mashinamiz ham yana shu yerda turibdi mana. Mashinamiz ham turibdi mana shu yerga. Ana endi ko'mir chiqishni boshlagan. Bu eng sifatli ko'mir hisoblanadi. Nechinchi o'rinda bilmayman, sifati juda yuqori bizning ko'mirimizda. Mana shunday. Belki. Nihoyat dostlar, tushib keldik. Mashinamizga ham bosib qoldi, 1-200 metrlab qoldi. Hozir shu yergacha hozir qaradim, salkam 17 ming qadam bo'pti. Kecha 32 ming qadamdan shunday atrofida yurgandim, plus minus. Hozir endi bu bugun 16 ming. Hozir mana bu yana 160 metr, 16 ming ga tushyapti. Yuqoridan tushdi. Tepaga chiqishdan ham qiyin bo'lib qoldi mana hozir. Mana 2 pay dahshat. Qo'ylarda ham xuddi shunday bo'ladi. Uyda yotgan qo'ylarni, yurgan qo'ylarni sirasi adirga, dalaga beraman deysa, semiz qo'ylar ozib ketadi. Oyoqlarini ololmay, mashina orqasi bilan o'tirib qolib, mana shunaqa bo'ladi. Boyagina ham mana shu mavzuda birov bilan telefon bilan gaplashdik, qo'yimiz shunaqa bo'lyapti dedi. Sababini so'rasam, shunaqa uyda yotgan edi dedi. O'shanday qo'ylarda ham xuddi shunday bo'ladi. Hozir endi meni bu endi kunlik bilmayman, nechi 5000 mi, nechi 1000 qadamida yurish. Men hozir bu 16 ming bunaqa joyga tushib chiqqanda bu 1000 qadami 4000 qadamga bo'lib hisoblanadimi? Bu tekis yerda yurish bilan bunaqa yerda yurishda juda katta farqi bor. Birodarlar, e'tibor uchun rahmat, qo'llab qo'yamiz albatta. Bizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga juda yaxshi mana shunday manzaralı, chiroyli videolar yana taqdim qilishda harakat qilaveramiz. Siz bizni qo'llab qo'yishni unutmaysizlar, obuna bo'lingizlar. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.